Bizga salom, do'stlar. Bugungi videomizda biz mer hayotida yashaymiz, do'stlar. Biz qanday qilib yashaymiz? Shunchaki do'stimiz serverida ulanib o'ynayapmiz. Janob, to'xta, to'xta. To'xta, hozir. Kiring. Bu server. Assalomu alaykum, janob. Va alaykum assalom. Janob, ana nima aybli bo'lyapsizga nima bildirgan ekan, shunga yuring, ko'rib kelamiz. Yuzingni iyaga qaratib tur. Bu yoqqa iyaga. Tors. Nimaga? Hech qaysi o'lim menga gapirgan, ular shunchaki qishloqlarda qo'riqlashadi. Uni o'ldirishga san nima haqqing bor? Ya, assalomu alaykum, janob. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ey, bu jamoalar bilan kelishimiz. Xo'p, Sani umuman ishing bo'lmasin. Qoidani san chiqarmagansan, Jo'xa. Qoidani siz chiqarmagansiz, janob. Yo'q. Ikkita oltinga ko'p narsa keladi. Qani, mana udalarni tozalachi. Mana mataga yo'q. Uchta olmos beraman. Qo'lingda qil. Uchta sandiqni sandig'imga solib qo'yapman. Avval ishla. Ekmaysanmi orqasida? Ekyapman. Springer. Janob, men sizga ikkita olmos bergan. Ustidan yurma. Mateka, ey, mateka keldi. Qo'lingda qil. Qo'lda bo'lmaydi. San nimaga uni ishiga aralashyapsan, ey? Daraxt o'lib mateka yasayman. Yo'q. Ey, mana bu maydachi. Mana shu ko'chib kelsa, bu meni mani kambag'al. Oltiniga tegmang. O'g'irlanish. O'g'irlanmagan. Turibdi. Qani, ishlayapsanmi? Yaxshiroq qil, bor. Mana uyga ko'chib ketaymi? Shuncha tayyor bo'lmasa, qara, aytib qo'yay. Ana o'tirgan joyingni ham olib tashlayman. Yo'q, o'tirgan joyim ham yo'q. Men chiqyapman. Tez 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 tez. Ana u yerni yasab qo'y. Bu yerni qil. Mana aslan narsalar. Kerak emas sanga. Man nima qilaman? Somondan non yasaysan, non yeysan. Pulingni ham berganman. Kambag'al, balki man senga hozir Ey, ustidan kulishma. Kulganim yo'q, mana shu sovg'a qildim kambag'alga, qo'shib. Mana shu. Maktab ko'chada shamollab qolasan, uyda-chi. Rostdanmi, janobli? Mayli. Mumkin. Mani uyim qanday siz mumkin deb ko'rsatib beryapsiz? Bu qishloq meniki. Uy seniki bo'lsa. Meniki, men ruxsat berdim. Men ruxsat bermasam kirmaydi. Bo'ling, ha? Hattoki divan ham yo'q, nimada uxlayman? Ustimdan kelyapti, janobli. Ay, urmanglar. Ishdan bo'shading, Jo'xa. Ey, bo'mish. Bo'mish. Bo'mish deyapman. Qanisan? Nima deysiz? Orqamdan yurmang. Yo'q. Xullas, mana qishloqdan bitta sigir topib yoki mol topib o'ldir. Evaziga bitta olmos beraman. Keyin senga evaziga bitta zo'r podarka beraman. Bor, ishla. Bor. Ha, xolos. Siz nima qilyapsiz bu yerda, Jo'xajon? Oylik berish kuni edi bugun. Ishingiz bo'lmasin, mani uyim. Zumrad, bo'ldi, chiqing. Zo'rg'a qochib turman. Keyin o'zing olib qo'y, yur orqamdan. Mana bunisi-chi? Eshikni bekitdi, yur orqamdan. Tanasini-chi? Orqamdan yur deyapman. Hop, hop. Poyezd yo'lini Oldin. Qo'yishda yurlaring ikkovingga orqamdan. Nima bu? Yo'qlar nima? Maniki bas. Yurish bitta. Ikkoving ham yurish. Xohlasang uchoving. Uchinchisi kim bilmayman. Daryodagi kim? Ne? Shekilli. O'sha qolamiz. Jo'xa, sen qo'riqlab tur. Sen yur. Nima bo'lyapti? Ay. Kambag'al yur. Bilyapsizmi? Nima deysiz? Bu yoqqa yur. Men bilan so'rashib chiqmaysiz. Yo'q, bu yoqqa mana shu uy sanga. Rostdan. Ha, mana ichini ko'r, bu yoqqa. Rahmat. Polizi ham mendan. Xona polisi ham sanga. Yo'q, qani ichki. Yur. Bu yoqdan yur, ey. Chiq. Tegmang narsalarni. Chiq, hozir uyda olaman, Jo'xa, yur. Chiqlaring ko'rma. Mana. Mana bu uy ham sanga, eshikni olaverasan. Xullas bo'ldi, ha, ketdik. Sen shu Men bilan gaplashmaysizmi bu uyni menga berishingizni? Yo'q, men gaplashib bo'lganman. Bor, sen shu yerda qolasan, biz ketamiz. Rahmat. Men yaqinda shaharga ko'chib kelaman. O'rnimga akam Feliks keladi. Ertaga ertalab. Bo'pti do'stlar, men videoni pauza qilib turay, qishloqqa borguncha. Yo'q, do'stlar, nimalar bo'lib ketayotganini bilmayapsan. Hech qaranglar. Endi men boy emasman, hattoki men ham emasman, chunki ana u bitta bomishga yordam bergan edimku, o'shani akasi kelib katta ekan, mani men bitta sansirab qo'yardim, mani ishdan bo'shab yubordi do'stlar. Ana endi men ularni o'ldiraman, akasini o'ldiraman. Ayni do'stlar. Alo, Alo, nimaga? Ketyapman. Men uchog'im ketdi shaharga. Nima? Assalomu alaykum. Alaykum. Qalaysiz? Yaxshi. Siz shu yerda o'tirib turing, bitta ishni hal qilib kelay. Bitta joyga o'tirib turing, iltimos. Do'stlar, hozir borib buni kallasini boltada yoraman. Balkim shart emasdir. Nu, mayli, hozir bas. Jo'xa. Jo'xa. Jo'xa? Jo'xa, qayersiz? Jo'xa. Yo'qol. Do'stlar, o'zgartirishgan. Jo'xa degan bola mani sarsirab qolib yoki Bo'ldi, ketdi do'stlar. Pul beradi manga. Hozir mana ukamni sarsirab kelgan pulni olgan ekan. Yo'q, do'stlar. Fix, mana bu do'stlar. Yaramas. Assalomu alaykum janob. Jo'xa degan bola shu yerda yashaydi. Ha, shu yerda yashaydi. Keling, nima xizmat siz? Aya, bo'ldi, ko'rdim, rahmat. Jo'xa deyapman, Jo'xa baki. Jo'xa baki. Uyini haydayman o'zi. Felix. Mani bilasan boymi? Ey Jo'xa. Sani hayotingni qutqarmoqchi edim, endi o'zing qolib ketaver, Jo'xa. Jo'xa mani qarab. Mani ukam sarsirab pulini olgan ekansan. Do'stlar, yemayin. 30 ta olmos bermasang, sani uyingni bomba qilib qo'yaman sani. Yo'q, do'stlar, men uni qutqarmoqchi edim, u bo'lsa mana. 32 ta. Ho'p. Yaramas. Felix. Hozir deyapman uyingga kirdim. Uyimdan chiqib ketish, shaxsiy mulkka kirish mumkin emas. Ay, ay, man seni. Hali ey, ko'rasan mani. Siz ham boring, qarab turmang, Jo'xa. Ay, Mana. Hozir o'tadi. Yo'q, kaskam yetmadi. Bo'ldi. Ey, chichib qo'yding. Qoching, orqaga qoching. Orqaga qoching, narsalarga tegmang. Tashlab qo'ying. Hozir bo'laman. Bo'ldi, men odam o'ldirdim. Jo'xa. Ha. Men odam o'ldirdim, endi nima bo'ladi? Qulflaymiz, qoching. Qulflab qo'ying, bo'ldi. Do'stlar, birinchi qism tugadi, ikkinchi qism chiqish uchun sizlardan 50 ta like so'rayman. Barchaga xayr, do'stlar, ikkinchi qismgacha.